ishdan kelsam, gaplashib o'tirib, ayolim uxlab qoldi. Messenjeriga, telefoniga SMS keldi. Jonim, uxlamadingizmi? Ering uxladimi degan SMS keldi. To'g'risi, men yuragim chiqib ketdi bu gap, bu so'zni o'qib. Ayollarga ham nasihatda siz masalan o'zingizga ishonmaysizmi? O'sha ayollarda mana o'sha kanalimizga qo'yyapmiz, eshitishyapti. Shuni ayollarga mana borib o'zimiz ham yetkizaylik, turmushga chiqqan opamiz, singlimiz bo'lsa, keling men aka o'tiringman, internet, telefon, Telegram nimaga kerak sizga? Opa yo singlim nima kerak? Savol sizga. Ta oxida ko'kida yo'q, bizga oq ko'k kerak emas. Bu telefon. Men olib qo'ydim, noto'g'ri tushunmang. Bu sizga oddiy telefon, internetga kirmaydigan. Shuni ishlating. Tinchroq turaylik. Yo'q, kirodingiz hamma yo'q toza, yaxshi, ayol ham inson. O'rtog'i bor, dugonasi bor, ammasi bor, xolasi bor, buvasi bor. Qizini rasmini tashagisi keladi, o'zini rasmini opasiga tashagisi keladi, gaplashadi. Buna bo'lsa mayli ishlasin. Lekin o'sha ayol o'zini o'zi bilyapti, boshqara olmay ekanligi. Xo'p, doim udalit qilib shustiridir u ayol endi o'zicha endi masalan. Hozir shuna funksiya qilib qo'ydi, undagini ham o'chirib yuboryapti. Bo'pti o'chirarsan. Xudoni spesiyasini o'chirasanmisan o'sha ayol? Eri bo'lib turib, masalan, u ersiz ayol bo'laveradi degani emas bu. Yomon va yomonroq ishlar bo'ladi-da, masalan, gunoh yoshlarda bo'lsa yomon. Shu gunoh qarilarda bo'lsa yomonroq. 2 70 ga kirgan opoqni nasha yasab o'tirsa u yomonroq u. Gunohroq u. 30 yoshlarga qaraganda, 30 yoshlarga ham gunoh, harom bu qariniki yomonroq. Xuddi shuni singari aynaqa ish eri yo'q ayolda bo'lsa bu yomon, gunoh, zino bu ham. Masalan, eri yo'q qiz yo turmushga chiqmagan yoki chiqib oilasi buzilgan bitta ayol, bir qiz. Lekin erkaklar bilan bemalol muloqot qilyapti. Faqat telefonda yo SMSda yo Telegramda yo. Bu ham harom, bu ham gunoh kabira, bu ham zino. Lekin shuni eri bor ayol qiladigan bo'lsa bu yomonroq, xunigroq, gunohroq bo'ladi bu. Islom yulduzi kanali dunyoga mukammalligi. Shuning uchun mana shu yerda o'tirgan erkaklar, turmushga bergan qizimiz, turmushga bergan opamiz, singlimiz, jiyanimizni nazoratini olaylik o'zimizga. To aqda bir xuni holat bo'lib, g'ish qolibdan ko'chib, hamma yo'q chataq bo'lgandan keyin aqa yugur, baqa yugur, unaqa edi, bunaqa edidan ko'ra kasalni davolagandan ko'ra oldini olaylik azizlar. Nasihatimizni qilaylik, tavbasini qilsin o'sha singlimizmi, opamizmi. Endi biz o'sha shariatni xulosasidan kelib chiqib, endi buni bu mavzularimizni ko'p olimlar eshityapti, ustozlar eshityapti, ahli ilmlar eshityapti. Agar men noto'g'ri xulosa qilib qo'yayotgan bo'lsam, o'zimni bilimimdan kelib chiqib, buni xabarini yetkazsam, men xursand bo'laman. Shetda noto'g'ri gapirding. U gap nima desa, masalan, bir erkak ayolini faqat Facebookda yo Telegramda bildi. Ko'rishmagan masalan un bilan yo bir muloqotga chiqmagan bir yuzma-yuz yozishgan, bir-biriga tirjaygandir borayana nimadirlar degan. Shuni talaq qo'yyapti masalan, oilasini buzyapti. Shundaylarga men aytaman, buni o'sha ayolga shunaqangi bir ta'zirini beringki, ta'zir urubmas, urubmas. O'sha ayol Telegramni ko'rganda o'sha ta'zirni esiga tushsin. Buni epling buni. Nasihatingiz bilanmi, yo xafa bo'lishingiz bilanmi? Lekin bu ayol agar chin tavba qilmaydigan bo'lsa, o'sha Telegramdami, o'sha yozishda eriga xiyonat qilib yurgan ayol. Uni tavbasi nima desa, tavba degani yomon narsadan uzoqlashish degan. Mana shuni masalan, shetda erkaklar o'zimizda misol qilgan odam qo'rqib ketadi-yu. Shuna bo'ldi deylik, deb o'yling mana, yo singlimiz, yo opamiz, yo kimdir. Xudo saqlasin undan-u. Telegramda kimgadir yozgan, bitta bola yozgan, bu ham yozgan, u yozgan. Xullas, kuyov shu bizga tegishli bo'lgan ayolni haydadi. Kerak bo'lsa talog'i bilan haydadi. Yomonmi?